Ko'chada yuramiz, darsda, o'sha o'qishda, ishda. Bizda-da, masha birorta sunnat amal buyursangizki, ham oson bo'lsa, ham bir qanday edi, o'sha savobi ko'proq oson bo'lsin. Menimcha shu kifoya qiladi hozircha. Xo'p, safarda yurganlarga sunnat haqida. Safarda yurganlarga eng avvalo sunnat taqvo deydi ulamolar. Fatazawwadu fa inna khayra zad at-taqva deydi Alloh taolo. Hajga ketayotganlarga haj umr ibodati. Inson bir umr hayotida bir marta imkoniyat topsa bo'ldi. Ana shu bir martalik imkoniyat topsa bo'ldi hisoblangan safarda tazawwadu deyapti. Tayyorgarlik ko'ringlar. Safar tayyorgarligi o'zi. Yemoq, ichmoq, yo'l hozirligi hammasini oling. Lekin fa inna khayra zad at-taqva deyapti. Eng yaxshi tayyorgarlik safarda taqvo. Taqvo nima? Taqvo ko'zni taqvosi bor. Tilning taqvosi bor. Quloqning taqvosi bor. Oyoqning, qalbning, fikrning taqvosi bor. Ya'ni fikr qilayotganingizda Allohni mulohaza qilib, Allohni yaratgan mahluqotlaridan fikr olib, bir narsaga nazar solayotganingizda Alloh halol qilgan narsaga nazar solib, haromga ko'z tushgan zahoti nazarni olib qochib, taqvo bu. Quloq taqvosi, g'ibatdan uzoq bo'lib, bo'xtondan, tuhmatdan, behuda gaplardan uzoq bo'lib, Allohni zikrini, Allohni diniga manfaat yetkazish mumkin bo'lgan ilmiy suhbatlarni tinglash, quloq taqvosi. Oyoq taqvosi Alloh harom qilgan joylarga bormaslik, qo'l taqvosi Alloh harom qilgan narsalarga qo'l uzatmaslik, qalb taqvosi Allohni zikridan xoli qilmaslik. Safarda taqvodan ko'ra yuksak zodirohlar yo'q. Fa inna khayra zad at-taqva. Alloh taolo Qur'onda buni eng yaxshi tayyorgarlik safardagi odamlarga taqvo deyapti. Endi inson safarda qiyinchiliklarga ro'baro bo'lishligi mumkin, tabiiy. Qiyinchilik oxiri berk ko'chalarga kirib qolish ehtimoli bor. Ana shu o'rinlarda nima insonni o'tdan olib chiqib ketadi desa, yana Alloh taolo taqvo deyapti. Taqvo. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan va yarzuquhu min haythu la yahtasib. Kim Allohga taqvo qilsa, Alloh uni chiqar joyidan ko'rsatib qo'yadi, ya'ni chiqadigan yo'l ko'rsatib qo'yadi. Yaj'al lahu makhrajan. Uni uchun makhraj, makhraj degani chiqib ketadigan joy. Inson qachon chiqib ketadigan joyga muhtoj bo'ladi desa, tupikka kirganda. Endi safardagi odamning tupikka kirishligi ikki karra unga og'ir bo'ladi. Ham safarda hech kim tanimaydi, qiyinchilik, og'ir vaziyatga tushib qoldi. Qanday qilib chiqib ketadi? Taqvo bilan chiqadi. Va yarzuquhu min haythu la yahtasib. O'zi o'ylamagan, hisob qilmagan, mo'ljallamagan joydan Alloh taolani rizqlantiradi. Bu umumiy ma'noda. Taqvo safar odamlari uchun eng lozim bo'lgan tayyorgarlik, eng lozim bo'lgan sunnatlardan. Endi xo'p, o'sha taqvoga biz til taqvosi dedik, quloq taqvosi, ko'z taqvosi, qalb taqvosi dedik. O'sha til taqvosida zikrlar bilan mashg'ul qilish kerak tilni. Har doim istig'for, har doim duo, tasbih, tahmid, har doim la ilaha illalloh Muhammad rasululloh deb zikr qilib yurish. Agar shuni mashg'ul qilib qo'ysangiz, til taqvosining bir qancha qismini jilovlagan bo'lasiz. G'ibatdan, bo'xtondan uzoq bo'lasiz, chunki zikringiz bor, tilingiz doim mashg'ul. Allohning zikri bilan nam bo'lib turgan til har doim qalbni islohiga davo muolaja hisoblanadi. Keyin qalb tilga ergashadi. Chunki qalb go'yoki bir qozon, til uning cho'michi. Qalbni zikr bilan to'ldirish kerak, taqvo shu. Safarda eng muhimi taqvo, ya'ni oyog'ingiz ham o'sha taqvoga zid bo'lgan narsalardan o'zini tiyish kerak, qo'l tiyish kerak. Eng avvalo ko'z tiyish kerak. Safarda yurgan birodarlarimiz. Sufi Allayor bobomiz aytadilarki, Allohning izni bilan taqvo, Xudoga shukr qay bo'ladi-yu, shu
en muammolisi köz. Avrupa'dan bize havaya suf. En muammolisi köz. Suf. Sufu Allah'a babamız ettiler ki uşa kuruş meselesi de kararın koymasan iltip kararın olur şeytan zimamu ihtiyarın dediler. Yani kararın koymasan köz takvası elbette muhim. Kalbini zaharla edigenlerse köz. Bir mertte karadeyiz, kimliğini tanıdığınız, namahramlığını bildiğiniz, açık saçlılığını kördüğünüz mü? Kararını, karaşlıkını paske karaçış gerek. Karaşlıkını paske karaçış gerek. Eğer karaşını koymasanız, her daim tikile vursanız, ne mi böyle de? Olur şeytan zimamu ihtiyarın. Sizi ihtiyarınızını şeytan cilavla varadı. Şimdi sizi ihtiyarınız şeytanın kolu da bu kaladı. Ana kara, kara çotki yeken mi? Ana kara, uyağı kara arkasından var. Ku gaplaş, gapot kıladı, ketti, uyağı kırıp ketadı. Birinci kadem közden başlanadı. Köz çüşken zahatı, nazarını kademge kalınsa, buldu, o bilen kutulasız. Birinci ok, kalpke uruladı. Uşan için birinci nazarda ya kimliğini tanıgandı, közünü alıp kaçış gerek. Albatta bu, uşa köz takvası boladı, inşallah bu bilen kutuluş imkaniyeti. بولده حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي